ketgan ekansiz общежит ga ham. Ne otingiz, Lochin? Ne, Lochin otingiz? Kimmi? Yo, ismingizni ruschasini bilasizmi? Yo'q. Хуёвый собачий. Sen kim bo'lsang? I'm sorry, wasks bilan jasks. Jasksni o'zbekchasini bilasizmi nima? Eshak degani. Qo'toq deysiz. Ya, Lochin, taniding mani, o'rtoq? Yo'q. Qo'tamdan taniysan begona bo'lganimni. Man burgutman, duxiyni oldimmi? Himalaydan telefon qilyapman, og'zingga beraman. Ya, hazil, o'rtoq, Lochin, ishlar joylashib oldim, yaxshimi ishlaring, qancha ishlayapsan? Kimmi? Man, tanidingmi? Og'alar, bitta iltimos, подписка bosinglar, ko'paytiraylik. O'zim originalim. 100 mingtalar bo'lib ketsa.